Kaba yiqiladi. Lashkar erta tongdan beri anchagina yo'l yurib qo'ygandi. Buning ustiga havo harorati haddan oshib ketdi. Bir joyga yetilganida lashkarga dam berildi. Otlar, tuyalar bo'sh qo'yib yuborildi. Ulovsiz yayovlar to'xtagan joylariga cho'kib qo'ya qolishdi. Atrofda birorta ham tikkaygan daraxt yoxud yashillik ko'rinmas edi. Yastanib yotgan qum sahrosi ora-sira uchraydigan kichik tepachalari bilan goh balandlashib, goh pastlashib ufqlargacha davom etardi. O'sha yili Muharram oyi qishning salqin kunlariga to'g'ri kelgan. Lekin bu yerda qish so'zi nisbiy tushunchaga ega edi. Chunki Arabiston yarim orolida bu oylar ham odatda yozdagidek issiq bo'laveradi. Meshlardagi suv qon kabi iliq. Bunday havoda hech kim iliq suv ichishni istamaydi, ammo nachora. Ichmaslikdan boshqa chora yo'q. Askarlardan ayrimlari cho'ktirilgan tuyalarga suyanib, ayrimlari bel bog'larini qumga yoyib ustida uxlab qolishgan. Dam berilganidan keyin uyg'oq biror kimsa qolmagan hisob. Turoningdan og'ayni, tinchlikmi? Turganingdan keyin bilasan. Askar istamay o'rnidan turdi. O'ziga qolsa-ku yana soatlarcha shirin uyqusini davom ettirgan bo'lardi. Uzun-uzun esnadi. Bu yo'l qachon tugaydi og'ayni? Qayerdan bilay? Abu Rig'oldan so'ra. Sabrim tugadi. Mening ham jonimga tegdi. Shu palla yurishga buyruq berildi. Ortidan chang-to'zon qoldirib lashkar Makka tomon siljiy boshladi. Orada yurib qolgan gaplarga qaraganda yana 2 kundan keyin Makkaga yetib borilishi kerak. Abu Rig'ol bu oqshom Mug'ammisga borilajagini, u yerdan esa Makkaga 2 odimlik yo'l qolishini so'zladi. Qorong'u tushguncha davom etgan bugungi yurish to'xta amri bilan nihoyat topdi. Yuklar tushirildi. Chodirlar tikildi. Abraha xizmatchisini yuborib Abu Rig'olni chaqirtirdi. Abu Rig'ol Abrahaning huzuriga kirib yerni o'pdi. Bu joyning nomi nima? Hukmdorim, bu joyni Mug'ammas deyishadi. Makkaga hali uzoqmi? Yetib keldik deb hisoblayvering. Hoy desangiz ovozingiz yetadi. Bir kunda yetib bora olamizmi? Bir kunga bormas. Yetib keldik hisobi hukmdorim. Abraha yuzida mamnunlik alomatlari ko'rindi. So'ngra bu yerda bir necha kun qolamiz. Taxtim qurilsin deb buyurdi va Abu Rig'olga ketishga izin berib o'zi dam olish uchun to'shagiga cho'zildi. Nihoyat ulug' orzusi amalga oshadigan kunlar yetib kelgan edi. Haftalab yurilgan yo'llar oxir-oxiriga yetgan, chekilgan mashaqqatlarning mukofotini olish onlari yaqin qolgandi. Yotog'ida shunday totli xayollar og'ushida orom olarkan, shod xurramlik bilan uyquga hozirlandi. Abu Rig'ol Toif shahridan edi. Makkadagi muborak uyni Ka'bani buzish uchun kelgan Abraha lashkari Toifga hujum qilmoqchi bo'lib turganida bu shahar oqsoqollaridan biri Mas'ud ibn Muattib boshchiligidagi bir hay'at uning qarshisiga chiqdi. Ey podshoh, sen vayron qilmoqchi bo'lgan uy Toifda emas, Makkada
bizning senga qarshi urushadigan kuchimiz yo'q. Agar Toifga hujum qilmasang, seni Makkaga eng qisqa yo'l bilan olib boradigan yo'l boshlovchi beramiz, dedi Toifliklar. Abrahaga bu taklif xush yoqdi. Uning maqsadi ham urushish emasdi, balki San'o shahrida o'zi qurgan Kanisa cherkoviga raqib bo'lgan va asrlardan beri arablar e'zozlab kelayotgan Ka'bani buzish hamda Makka xalqining muhabbatini Kanisaga qaratish edi. Shu sababli Toifliklarning taklifini qabul qildi. Toifliklar yo'l ko'rsatuvchilikka Abu Rig'olni berdi. Abu Rig'ol Toif Makka yo'lini 5 barmoqidek yaxshi bilardi. Ko'p karvonlarga yo'lboshchilik qilgan. Bu gal endi Ka'bani buzish uchun ketayotgan lashkarga yo'l ko'rsatishiga to'g'ri keldi. Ajabo, bu xizmati evaziga nima berar ekanlar? Xizmat haqi masalasida hali kelishilmagan edi. Haqini Abraha berarmikin yoki Toifliklarmi? Tugashiga bir kun qolgan bu safardan yaxshigina daromad olishni umid qilardi u. Balki bir eng zotdor tuyali bo'lib qolar. 60 ming kishilik lashkarga yo'l ko'rsatuvchilik qilish chakana xizmat emas axir. Ammo bu ne hol? Abu Rig'olni to'satdan chidab bo'lmas bir tutqanoq tutdi. İç-içidan kelgan kuchli og'riq 2 daqiqada uni tipirchilatib qo'ydi va nihoyat o'tib ketdi. Bu og'riq yana bir yuz bersa Abu Rig'ol chiday olmasligi tayin edi. Turdi, o'ngga solga yurdi. Lashkar safida kelgan Mahmud ismli o'rgatilgan haybatli filning yoniga bordi. Fillar o'zi juda ulkan bo'ladi, lekin o'sha ulkan boshqa fillar ham bu haybatli fil oldida bolachasidek kichik ko'rinardi. Abraha Ka'bani mana shu dev filga bizdirmoqchi edi. Abu Rig'ol bir necha fursat filni tomosha qildi, so'ngra osmonga boqdi. Osmon ochiq, shapaloqdek ham bulut ko'rinmasdi. Son-sanoqsiz yulduzlar sochilib yotibdi. Manzara Abu Rig'olga tanish ko'rindi. Yillar davomida karvonlarga yo'l ko'rsatuvchilik etgan Abu Rig'ol doim mo'ljalni yulduzlarga qarab olar, asosan kechki salqin bilan yurilgani uchun yo'llarini mana shu yulduzlar yoritib turardi. U yana yurdi, chodirga kirdi, o'tirdi. Qo'qisdan tag'in ichi sanchdi. Abu Rig'olning vujudi nihoyatda azob berib og'irganidan tirnoqlari bilan beixtiyor tuproqni changallab qoldi. Qinidan chiqib ketgudek bo'lgan ko'zlari, burishgan basharasi, tishlarining orqasida qisilib qolgan tilini ko'rgan odam qo'rqib ketgan bo'lardi. Abu Rig'ol yerda yumalab tipirchilay boshladi. Bo'g'zidan o'qtin-o'qtin chiqqan bo'g'iq ingrashlarni uxlab yotganlarning birortasi eshitmadi. 5 daqiqalar chamasi vaqt o'tgach, Abu Rig'olning harakatlari sekinlashdi va nihoyat vujudi harakatdan to'xtadi. Tinchib qoldi. Ertalab uyg'ongach yurish taraddudi boshlandi. Lekin lashkarga yangi e'lon eshitirildi. Abraha bir kunlik qo'shimcha dam beribdi. Sabab Ka'baga yaqinlashib qolganliklari. Yaxshilab dam olingach, so'ngra Ka'baga hujum qilinishi bildirildi. O'rnidan turganlar yana takror yotdilar. Toza havodan simirib
hamrohlar o'zaro suhbatga berildilar. Aburg'onning nonushtasini keltirgan odam uning hali ham o'rnidan turmaganini ko'rdi. U yustuban yotar, qo'li narroqdagi bir narsani olmoqchi bo'lgandek uzalgan edi. Kelgan odam uni uyg'otmoqchi bo'ldi. Olganmisan nima balo? Turay, Aburg'ol. Aburg'olning tanasi qimirlamasdi. Askar hayron bo'ldi, so'ngra baqira ketdi. O'libdi, o'libdi. Kim o'libdi? Aburg'ol, Aburg'ol o'libdi, deya titrardi haligi askar. Bir soat ichida 60 ming kishilik butun qo'shin bu noxush xabarni eshitdi. Abraha nonushtasini bitirgach xizmatkori uning qulog'iga bir nimalarni pichirladi. Nima? O'libdi? Abraha ishonmadi. Aljirama. Kechgacha oldimda edi-ku. Hukmdorim o'lgani aniq. Borib o'zing ko'rib kelcha, bo'lar bo'lmas mishmishlarga ishonaverasanmi? Xizmatchi chiqdi. Qaytib kelib birgina so'z aytdi. O'libdi. Abraha bo'lishi mumkin degandek boshini qimirlatdi. Va zotan biz ham qariyb Makkaga kelib bo'lgan edik. So'ngra buyurdi. Chuqur qazib o'likni ko'minglar. Abraha Filboqar Asvat ibn Maqsudni chaqirib, unga bir necha suvori berdi va Makkaga jo'natdi. Asvat Makka tomonga borib, u atrofda o'tlab yurgan tuyalarni haydab keltirdi. Bu tuyalar orasida Makka raislaridan biri, Bani Hoshim urug'i rahbari Abdul Mutallibning 200 tuyasi ham bor edi. Makka xalqi mug'ammisda to'xtagan katta qo'shinning dahshatidan o'zini yo'qotib qo'ydi. Shahar kattalari Darun Nadva Qurayshning oliy majlisi o'tkaziladigan yerga to'planishdi. Yig'ilgan ma'lumotlar atroflicha tahlil etilgach, bu qadar katta qo'shinga qarshi urushish o'lim bilan barobardir degan qarorga kelishdi. Majlis a'zolari qo'shin qo'mondoni bilan uchrashishni ma'qul topishdi. Shu orada Darun Nadvaga Abrahadan bir elchi kelib qoldi. Uni ichkariga olib kirishgach, Makka raisi kim? Men u bilan ko'rishmoqchiman, dedi elchi. Yig'ilganlar bir-birlari bilan ko'z urishtirib olgach, nigohlar Abdul Mutallibda to'xtadi. Xo'sh, nima gaping bor? Deb so'radi Abdul Mutallib. Yaman hukmdori Abraha Makka boshlig'i bilan ko'rishmoqchi. Maqsadi nima ekan? Hukmdor, men sizlar bilan urush qilgani kelganim yo'q. Faqatgina shu baytni buzmoq uchun keldim. Agar bizga qarshi chiqmasalaring, men ham qon to'kmayman, deyaptilar. Abdul Mutallib qarorini aytdi. Bizning ham siz bilan jang qilish niyatimiz yo'q. Kuchimiz ham yetmaydi. Urushishga sabab ham yo'q. Unday bo'lsa, hukmdorim seni kutmoqda. Qani boshla. Abdul Mutallib yoniga ikki o'g'lini olib, Habash lashkari qo'ngan yerga yo'l oldi. Abdul Mutallib Abrahaning chodiriga kirdi. Abraha umrida bunday odamni ko'rmagandi. Abdul Mutallib uzun bo'yli, g'oyat xushfe'l, yuzidan nur yog'ilib turardi. Hukmdor birdan yuragining tez ura boshlaganini his etdi. Bu odamga oddiy kishilar bilan gaplashgandek muomala qila olmasdi. O'tirgan yeridan tushdi. Pastga o'tirdi. Abdul Mutallibni yoniga o'tqazdi.
tarjimon vositasida so'radi. Mendan nima istaysan? Odamlaring 200 tuyamni olib ketishdi. Shularni qaytarib berishingni istayman. Abraha bu javobdan hayron qoldi. Yana bir bor Abdulmutallibga boshdan oyoq razm soldi. Biron jismoniy yo ruhiy kamchilik topa olmadi. Eshitgan so'zlari bu insonning so'zlari ekaniga ishonmayotgandek edi. O'rtaga sukunat cho'kdi. Abraha boshi egik o'ylanib qoldi, keyin tarjimonga bir narsalar deya pichirladi. Tarjimon Abdulmutallibga "Seni ko'rib haybatingdan titrab ketdim. Naqadar viqorli ulug' odamning ro'parasida turganimni tushundim, ammo so'zlaringni eshitib fikrim o'zgardi. Bir necha tuyangni qaytarib berishimni so'rading, holbuki men sen va ota-bobolaring muqaddas deb kelgan baytni buzish uchun keldim. Sen bu baytni buzmasligimni so'raysan deb o'ylagandim." Abdulmutallib g'oyat sokinlik ila, "Men tuyalarimning egasiman. Baytni uning egasi o'zi qo'riqlab oladi," deya javob qildi. Abraha bu so'zdan hayratlandi. "Hech kim meni bu qarorimdan qaytara olmaydi, sen ham. Baytning egasi ham." So'ngra yonidagilarga, "Bu odamni tuyalarini qaytarib beringlar," dedi. Abdulmutallib chodirdan chiqib ketdi. Abraha hayratlar ichida qoldi. Bu odamning so'zlari hech ham oddiy so'zlar emas edi. Hatto Abdulmutallib bu so'zlaridan keyin ko'ziga yana ham haybatliroq ko'rindi. Uning nazarida bu odamni mensimaslikning sira iloji yo'q. Uni mensimaslikka harakat qilganlarning obro'si to'kilar edi. Abdulmutallibning kelishidan ko'ra ketishi ulug'vor bo'ldi. Haqiqatan ham bu dasht odami tog'da bo'ri-yu qushlarni oziqlantiradi deganlari rost ekan, deb ta'sirlandi Abraha. Abraha unga "Hech kim meni bu qarorimdan qaytara olmaydi" der ekan, Abdulmutallibning so'zlari uyg'otgan tahlikani bildirmaslikka harakat qilgan edi. Tahlikaga o'rin ne? Axir uning katta lashkari va ulkandan ulkan fili bor. Buyuk Arabiston yurtlarida uning qarshisiga chiqib, "Mana, men borman, sen bilan urushadigan" deya olishga jur'at etadigan bir mard topilmas edi. Shularni o'ylar ekan Abrahaning g'azabi qo'zidi. Qo'shinga bergan dam muddatini qisqartirib, erta tongdanoq Makka sari yurishga buyurdi. Abdulmutallib tuyalarini yetaklab Makkaga kirib borganida xalq to'zimsizlanib uni poylab turishganini ko'rdi. Makkaliklarga Abrahaning misli ko'rilmagan lashkari haqida ma'lumot berdi va hammani shaharni tark etib tog'larga chiqib ketishni maslahat berdi. So'ngra Quraysh ulug'lari bilan birga Ka'ba yoniga kelib, bayt eshigining halqasini tutdi. Ko'zlaridan oqayotgan yoshlar soqolidan tushib, ko'ksiga tomchilardi. Allohga yukunib, mahzun sas ila duo etdi. "Ey Alloh, bandang o'z ashyo ro'zg'orini qo'riqlashga intiladi. Sen ham o'z mulking baytingni qo'riqla. Ularning xochlari, kuch-quvvatlari sening qudrating ustidan aslo va aslo g'olib kela olmaydi. Agar ularning xohishi bo'yicha bizni ular bilan qiblamiz oldida yolg'iz tashlab qo'ysang, bu sening ishingdir." Abdulmutallib shu so'zlarni aytar ekan,
yanidagilar hayajon ichida uning so'zlarini takrorlab turdilar. Ko'ngillaridan chiqayotgan niyozlar oliy dargohga yuksalar, butun Makka ahli Abu Qubays tog'i tepalarida qo'l ochib bu duoga jo'r bo'lishardi. Keyin 100 ta tuya keltirilib qurbonlik uchun nishon urildi va Ka'baning yoniga qo'yib ketildi. Ka'baga hujum qilganlar bu hayvonlarni so'yib yesalar, bu nohaq harakatlari uchun Alloh ulardan intiqom oladi degan tushunchalari bor edi ularning. Abdulmutallib va sheriklari Ka'bani asl egasiga omonat etib topshirgach, tog'larga qarab ketdilar va dushmanning shaharga kelishini poylay boshladilar. Abraha yarim kechada uyg'ondi. Ko'zlari chodirning tepasiga tikilgandi. Nafas olishi tezlashdi. Yuragi ham tez ura boshladi. Zehnini hali ham o'sha so'zlar egallab olgandi. Men tuyalarning egasiman. Baytni esa egasi qo'riqlab oladi. Bu so'zlarni aytgan odamdagi matonat unga qattiq ta'sir qilgandi. Arab diyorida to'plash mumkin bo'lmagan ulug' bir lashkarning bosh qo'mondoni, Habashistonning Yaman mamlakatidagi qudratli valiyi bo'la turib, qurmag'ur bitta chol aytib ketgan bir jumlaning ta'siridan hech qutulolmayotgan edi. Bu jumla uzoqdan kelayotgan va yaqinlashgan sari kuchayayotgan bir portlash kabi dahshatli tuyuldi. U yaqinlashgan sari Abraha chayqalar, qattiq zarbalar bilan ruhini ostun-ustun etardi. Nihoyat chidayolmasligini angladi va o'rnidan qalqib tashqariga chiqdi. Muharram oyining o'rtalarida katta barkashdek dum-dumaloq shaklga kirgan oy butun hashamati ila jahonni tomosha qilmoqda edi. Inson ko'zini bezovta etmaydigan eng totli yorug'lik edi u. U atrofga nur sochib turardi. Bunday kechada oyning shunday holini ko'rgan odam faqat huzur qiladi va ruhi dam oladi. Abraha 60 ming kishilik qo'shnini bir sidirg'a ko'zdan kechirdi. Bu dahshatli kuch uning birgina buyrug'i bilan harakatga keldi. Bu lashkar bilan bir Ka'bani tugul butun Makkani vayron etish qiyin emasdi. Bu lashkar bilan butun Arabistonni tiz cho'ktirsa bo'lardi. Kecha Abdulmutallib baytni egasi qo'riqlab oladi deb o'rtaga solib ketgan g'ulg'ula endi nihoyat ertalab arisa kerak. Bugungacha barcha arablarning yuragi bog'langan Ka'ba buzilajak, qarshi chiqqanlarning kallasi ketajak. Arab olami bugunga qadar bunday lashkarni ko'rmagan. Bu lashkar ertaga arablar tushlarida ham rozi bo'lmaydigan katta ishni qiladi. Asrlardan beri muqaddas deb topinib kelingan Ka'ba saltanatiga so'nggi nuqtani qo'yadi. Abraha anchagacha shunday o'ylar og'ushida qo'shinini tomosha qildi. Chodiriga qaytar ekan o'ziga o'zi bunday derdi. So'nggi so'z ertaga. Ha. Oxirgi so'zni Abraha aytadimi yoki baytning egasimi ertaga ko'ramiz. Yotdi. Ko'zlarini yumib, San'o shahrida qurdirgan muhtasham kanisasini xayoliga keltirdi. Balqis saroyi qoldiqlaridan ko'chirib olingan marmarlar va eng noyob daraxtlarning yog'ochlari bilan bezab qurdirgan kanisasini sevmagan inson qolmagandi. Nihoyatda baland, keng, hashamli, mustahkam bir kanisa bo'lgan edi u. Buning uchun behisob davlat
xarjlandi. Son sanoqsiz odam ishladi, ammo hayhot. Yalangoyoq arablar bu kanisani maqbul ko'rmay, yana o'z Ka'balariga rag'bat ko'rsataverdilar. Bundan g'azablangan Abraha bir kuni Yaman tujjorlaridan so'radi. Makkadagi Ka'bani ko'rdinglarmi? Albatta hukmdorim. Bir necha marotaba ko'rdik. Xo'sh, u kattami yoki men qurdirgan bu kanisa kattami? Siz qurdirgan kanisa katta hukmdorim. Qay biri go'zal? Ka'bami yo bumi? Bu go'zal albatta. Ka'ba toshlardan yo'nib qurilgan to'rt devordan iborat bir bino xolos. Ustiga latta tortib qo'yilgan. Tevaragida yuzlab butu sanam qurshab turadi. Shaharning iqlimi ham og'ir, quruq va issiq. Atrofida daraxt tugul o't ham o'smaydigan qirrang tog'lar. Suv juda oz. Yaqindagina Quraysh ulug'laridan Abdul Muttolib bir quduq qazdirdi. Uning o'rnida ilgaridan bir buloq bo'lgan, ammo ko'milib unutib yuborilgan edi. Bu odam o'sha buloqning ko'zini qaytadan ochdi. Shu buloqning suvi juda shirin va bitmas tuganmasdir. Arablar bu buloqni juda yaxshi ko'rishadi. Xo'sh, mening kanisam muhtasham bo'lsa, nega arablar o'sha tosh uyini buncha yaxshi ko'raveradi? Deb so'radi Abraha jig'i biron bo'lib. Hukmdorim, bu bayt ularga katta bobolari Ibrohim payg'ambardan qolgan. O'sha vaqtlardan beri muqaddas va muborak hisoblanadi. Tosh uchun emas, o'sha payg'ambardan qolgan qudsiy meros va omonat bo'lgani uchun bu baytga shu qadar qattiq bog'langanlar. Tushunarli. Demak, to u bayt yer yuzida turar ekan, mening kanisamga talpinmaydi odamlar, shundaymi? Shunday bo'lsa kerak. Abraha otini hozirlashlarini buyurdi. Kanisaga borib uni to'yib-to'yib tomosha qilgisi keldi. Kanisaga yaqinlasharkan Abraha bir g'alati shovqin so'ron ustidan chiqdi. Kanisa xizmatchilari yuzida qo'rquv izlari ko'rinib turardi. Xuddi ular hukmdor kelishidan norozi kabi edi. Qanday voqea yuz bergani biror daqiqa o'tgach ma'lum bo'ldi. Tevarakka xushbo'ylar taratib tursin deb atir, mushku anbarlar septirgan kanisasiga bir odam hojat chiqarib ketibdi. Buni eshitgan Abraha dabdurust o'zini tushdami yo o'ngdami ekanini bilolmay qoldi. Qo'limni tishlachi. Iya, hukmdorim, bu nima deganingiz? Tishla, qattiq tishla. U odam buyruqni bajardi. Bo'ldi, yetar. Ha, u tush ko'rmayotgandi. O'ngi ekan. Yuzi qo'rqinchli darajada o'zgardi. Abrahadagi o'zgarishni ko'rgan xizmatchilarning ham rangi oqardi va boshlari ustida o'lim shamoli esa boshlayotganiga shubhalari qolmadi. Bu qanday razolat? Sizning bu yerdagi vazifangiz nima? Boshlari egildi. Javob yo'q. Tezda qidirilsin. Ziyoratchilardan biri: "Hukmdorim, ertalab Kinona qabilasidan bir kishi bu yerdan chiqayotganini ko'rdim", dedi yerga qarab. Uning so'zlari to'g'ri edi. O'sha kinonalik bu ishni atay qilgan, Ka'ba obro'yini sindirish maqsadida qurilgan kanisaga nisbatan arablarning munosabati shunday. Ya'ni bu yalangoyoq arablar uchun bu kanisang keng va chiroyli bir hojatxonadagi gap demoqchi. Abraha o'zining bu taxminiga chin yuragidan ishondi, chunki Yaman diyorida yashovchi hech bir odam bu ishni qilishga jur'at etolmasdi.
kinonalikni boshqalar ham ko'rishgandi. Qidirib ketishdi, lekin yerdan ham, ko'kdan ham topisha olmadi. Zotan topilgan taqdirda ham foydasi yo'q edi, chunki bu ishni u qilmaganida ham boshqa birov qilgan bo'lardi. Abraha kanisadan chiqar ekan saroyda yo'q zehniga joylashtirib qo'ygan Ka'bani buzish rejasi yanada kuchaydi va mana endi bu niyatimni muqarrar amalga oshiraman deb ont ichdi. Maqsadini Habash Najoshiyi podshohiga bildirib undan yordam so'radi. Markaziy davlatdan ko'mak kelgunicha ham o'z qo'shnini yurishga tayyor turishga buyurdi. Nihoyat Habashistondan ham yordam askarlari yetib keldi. Ular o'zlari bilan birga Mahmud laqabli bir ulkan fil ham olib kelishgandi. Shunday qilib to'plam 60 minglik qo'shin bilan yo'lga chiqdi. Yo'lda bir qancha qabilalar unga bo'ysindi. Bulardan Shahron va Nohis qabilalarining raisi shoir Nufayl ibn Habib Hasamini o'ldirmoqchi bo'lgan edi. Yo'l ko'rsatuvchilik qilish sharti bilan o'ldirmadi. Uzoq davom etgan safardan so'ng qo'shin nihoyat Mug'ammis deb atalgan joyga, Abu Rig'ol o'lgan joyga yetib keldi. Abraha yotog'ida bu o'tgan kunlarni o'ylab yotar ekan tong otay deb qolgan edi. Yengil bir uyqu bosdi. Asta-sekin yumilgan ko'zlari uyquga taslim bo'ldi. Abraha yaxshi uxladi. Tongga qadar parishon holga kelgan zehnini oxiri uyqu eltib orom oldi. Kech uyg'ondi. Nonushta asnosida hayajonini yashira olmadi. Darhol lashkarga yurish amrini berdi. Safning eng oldidan ulkan fil joy oldi. Yo'g'on kuchli hartumi bilan Ka'bani yiqitishini kutayotgan fil. Arablar balki hozir Ibrohimdan qolgan u eski uyni so'nggi marotaba tavof qilib, yig'lab, siqtab vidolashayotgandir. Tayyorgarliklar tugadi. Bu arada Nufayl ibn Habib filga yaqinlashib, "Ey Mahmud, chok. Sog' salomat kelgan joyingga qayt. Chunki sen Alloh harom qilgan, yomon niyatlar man etilgan hududda turibsan", dedi-da juda tezlik bilan toqqa qarab chopib ketdi. Abraha hozirlangan otiga mindi va yurishga buyruq berdi. Filboqar Unays jonivorga o'rnidan turishni va yurishni buyurdi, ammo fil nimagadir yotgan joyidan qimirlamadi. Unays qo'lidagi tayoq bilan filni yengilgina urdi. Baribir qimirlamadi. Yana urdi. Yana urdi. Fil hech turadiganga o'xshamasdi. Bu paytda Abraha ot ustida viqor ila turarkan filning qalqishini kutmoqda edi. U turavermagach nihoyat sabri tugadi. "Nima balo urgan buningni, tez turg'az!" deb baqirdi. Uni esa shosha-pisha tayoqni bor kuchi bilan filga urdi. Yana bir natija chiqmadi. "Ahmoq, filga tarbiya berganmisan o'zi? Hech bunday odati yo'q edi hukmdorim. Unga nima bo'lganini tushunmayapman. Yordamchi chaqirishdi, filni birgalikda turg'izmoqchi bo'lishdi, lekin na yordamchilarning kuch g'ayrati, na Unaysning peshonasidan oqayotgan terlar va na tanasiga urilgan zarbalar jonivorni joyidan qimirlata oldi. Abraha asabi buzilib, jig'i biyron bo'lib nima qilishini bilolmay qoldi. Borgan sari g'azabi oshgan Abraha qo'lidagi nayzasini filning burniga sanchdi. Burnidan qon otildi va hayvon o'rnidan sakrab turib ketdi. Biroq oldinga qadam ham tashlamadi. "Orqaga burchi", dedi
birisi fil boqarga. Abrahaning chehrasi ochildi chunki fil yura boshlagandi. Orqaga yurdi. Chapga qayrishsa, u yoqqa ham yurdi. Qaysarligi tugagandek edi, ammo boshini Ka'ba tomonga qaratishgan zahot fil turgan joyiga mixlangandek bo'ldi qoldi. Makka tomonga bir qadam ham qo'ymadi. Yana o'ngga, chapga, orqaga yurg'izib ko'rishdi. Yurdi, Makka tomonga esa qayrilar edi-yu, hech yurmasdi. Shu vaqt Abrahaning zehnidan chaqmoqdek bir ovoz chaqnadi. Men tuyalarning egasiman. Baytni egasi o'zi qo'riqlab oladi. Demak, filning Makka tomon qadam tashlamayotgani baytning ko'rinmas sohibiga aloqador bir hikmatdanmikin? Endi Abraha oldida ikki yo'l turardi. Yo filni bu yerga tashlab qo'shin bilan Makkaga hujum qilaveradi yoki butun askarini yig'ishtirib ortga qaytadi. Ammo shuncha aziyat Makka ostonasiga kelganda orqaga qaytish uchun chekildimi? Bu buyuk lashkar katta maqsad bilan to'plangan axir. Abraha filni shu yerda qoldirib olg'a yurishga qaror berdi. Shu vaqt ufqda paydo bo'lgan bir top qora narsa e'tiborini tortdi. Bu qora borgan sari yaqinlashib kelayotgan qushlar to'dasi edi. Bu tomondan ham uchib kelishyapti. Abraha o'kirildi. O'ng tomondan ham bir to'da qush boshlari ustiga yaqinlashmoqda edi. Qaldirg'ochmi? Chug'urchuq ham bor. Ha, abobul qushlar. Qaranglar, bu yoqdan ham kelishyapti. Demak, hammasi bizning ustimizdan uchib o'tadi. Ustimizni ishqilib iflos qilishmasinda. Fil esdan chiqib qo'shin har tarafdan uchib kelayotgan qushlarni tomosha qilar. Shuning muhokamasi bilan ovora bo'lib qolgandi. Umrimda ko'rmaganman chug'urchuqning bunaqa g'ij-g'ij uchishini. Tole bor biron tamizning boshimizga nimada tashlab ketar? Tole bizda nima qilsin? Qushlar. Qushlar juda yaqinlashib qoldi. Lashkar ustiga keldi. Shu payt bir faryod eshitildi. Onajon, voy dod. Birin ketin. Oh, faryod boshlanib ketdi. Bittasi qo'lini changallagancha yerga dumaladi. Qarashsa, bilagi teshik. Qon otilib chiqyapti. No'xatdek kichik, moshdek keladigan pishgan g'ishning ushog'i singari qattiq bir tosh bor edi qo'lida. Nima bo'ldi, og'ayni? Kim otdi senga? Bu savolni berdilar u hali javob olib ulgurmay o'zlari ham baqira boshladilar. Chunki qushlar tepadan yog'dirayotgan toshlar ularga ham bir-bir nasib etayotgan edi. Metinday qattiq toshchalar duch kelgan odamning badanini teshib yuboraverdi. 2 daqiqa ichida butun boshli lashkar parokanda bo'ldi. Askarlar nima qilishini bilmaydi. Nechasi yerda tipirchilab yotibdi. Ayrimlar qurol-yarog'ini ham tashlab jonini asrash payida har yoqqa taraqaylab qocha boshlagan, qo'liga ilingan narsani o'ziga qalqon qilib saqlanishga behuda urinayotganlar va jigarlari uzilayotgandek bo'krayotganlar son sanoqsiz.
hamma sarson holda Nufayl Nufayl deb baqirardi. Nufayl xuddi shunday bir ish bo'lishini oldindan bilgandek qochib ketib jonini saqlab qolgandi. Nufayl ularga qutulish yo'lini ko'rsatadigandek uni qidirayotgan edilar, lekin endi kech. Qudrat qo'li bilan otilgan o'qlar yoydan chiqib nishonga tekkan va tegayotgan edi. Ka'ba egasining tengsiz qudrati oldida ulug'vor qo'shinning tiz cho'kishdan va bu musibat qarshisida faryod chekishdan boshqa chorasi qolmagandi. Abraha hozirgina o'zi va qo'shini zavq bilan tomosha qilgan qushlar endi qay tahlidda ustlariga falokat yog'dirayotganini ko'rib, barcha rejasi puchga chiqqanini, jon saqlab qolish chorasini izlashdan o'zga yo'li qolmaganini sezdi. Yana ko'z o'ngida haybatli va nuroniy qariya paydo bo'lgandek bo'ldi. U qariya tuyalarini olib ketishga kelgan va Ka'bani haqiqiy egasiga topshirgan Abdul Muttalib edi. Mana ko'ring. Ka'baning egasi mulkini shunday saqlab oladi degandek bo'ldi unga. Otidan tushmoqqa urindi. Ot uning tushmoqchi bo'lganini bilgandek cho'kdi, ammo cho'kishi ustida o'tirgan egasining tushmoqchi bo'lganini bilganidan emas, balki qushlar galasi yog'dirayotgan toshlardan bir nechtasi unga ham tekkani uchun edi. Buni Abraha angladi. Qarasa, bir tosh sho'rlik otning butun vujudini teshib o'tib nariyog'idan chiqib ketgan edi. Abraha chodirga qarab qochdi, ammo tizzasida birdan paydo bo'lgan kuchli og'riq uni joyiga mixlab qo'ydi. Boshqa bir tosh esa qo'lini teshib o'tdi. Endi qutulishning iloji yo'qligini anglab yetdi. Osmon mahshar kabi to'polon edi. Qaldirg'och u chug'urchuqlar to'dasi hamon osmonni to'ldirib, u yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan u yoqqa uchib yotibdi. Yerda jon berayotganlar, o'lganlar qalashib ketdi. Dod faryod, ingroq va ma'nosiz baqiriqlar vodiyda dahshatli shovqin hosil bo'lgandi. Nari berisi bilan 5 daqiqa ichida maydonda tik turgan biron jon qolmadi. Barchasi o'rilgan bug'doy kabi yerga yastandi. Askarlarning tanasi ilma teshik bo'lib ketgandi. Qushlar butun lashkarni shu tarz qironini keltirgach, asta-sekin tarqala boshladi. Ammo lashkar orasida uning tarqalayotganini ko'radigan, umuman osmonga qaray oladigan biron odam zoti qolmagan. Ko'pi o'lgan, hozircha tirik qolgani ham o'lim bilan olishib yotgandi. Shuncha talotub orasida ayrim askarlarning taqdiriga ajal bitmagan bu dahshatli manzaraning guvohi sifatida tirik qolishlari istanilgan edi. Ular Abraha ham boshqalar singari badani ilma teshik holda yotganini ko'rdilar. Emaklashga da holi yo'q edi uning. Qayerdan ushlansa titilib ketaman derdi. Bir matoga solib sog' qolgan tuyalardan biriga ortdilar va San'o shahri tomon yo'lga tushdilar. Abraha ora sira hali yetib kelmadikmi deb so'rab qo'yardi. Kelishda dabdaba va tantana bilan kelganidan yo'l uzoqligi uncha bilinmagan edi. Qaytishda endi bu yo'l dunyoni 7 marta aylanayotgandek juda uzun ko'rindi.
Nihoyat olisdan San'o shahrining xurmozorlari ko'rindi, lekin Abrahaga bu mujdani eshitish nasib etmadi. U ajali yetib dunyodan o'tgan edi. Allohning baytini vayron qilaman deb mag'rur yo'lga chiqqan Abraha hayotini hech qachon xayoliga keltirmagan shunday xorlikda tamomladi. Baytullohga qarshi ochgan urushida chiq mag'lubiyatga uchradi. Misli ko'rilmagan katta bir qo'shin qo'mondoni va Yaman hukmdori bo'lmuş Abrahaga qasamini amalga oshirish nasib etmadi. Balki mag'lub va parishon holda jasadi San'oga qaytib keldi. Umrining so'ngida ilma teshik vujudi chirib sasiy boshlaganidan uni mamlakatga qaytarib olib kelayotgan sodiqlari ham chidamay undan jirkana boshlagan edilar. Yashab ketgan taqdirida ham hayoti o'zi uchun va uni qaytarib olib kelayotganlar uchun tuganmas bir falokat bo'lardi. Abrahaning o'lganini eshitganlarning yuzlarida xayriyat qutuldik degan ma'noda mamnuniyat balqidi. Bu yoqda Abdulmutallib va yaqinlari Abraha qo'shini mana-mana Makkaga kiradi deb turisharkan, ustlaridan gala-gala bo'lib o'tgan sonsiz sanoqsiz qushlar dushman ustiga qaysi amrga ko'ra uchib kelayotganini bilishmas edi albatta. Uzoqdan bu sirli qushlarning qo'shin ustida qora bulutday to'dalashib rosa aylanishganini, so'ngra ko'p vaqt o'tmay tarqalib ketishganini ko'rishdi xolos. Necha kundir hayajon va qo'rquv ila kutilgan dushman ha deganda Makkaga hujum qilavermadi. Bir necha kishi ahvolni ayg'oqlab kelish uchun yo'lga chiqdi. Dushman qo'ngan yerga yaqinlashganlarida bir ko'r odamga duch keldilar. U sudralib, emaklab zo'rg'a harakatlanar edi. Ma'lumot olish maqsadida undan bir nimalarni so'ramoqchi bo'ldilar. Bu ko'r odam fil boqar unaysi edi. Bo'lib o'tgan barcha voqealarni inqillab, sinqillab gapirib berdi. Abrahaga va uning yengilmas bo'lib tuyulgan qo'shiniga berilgan bu jazo barcha arablarning Ka'baga muhabbatini va hurmatini yanada orttirib yubordi. Unga qarshi chiqqanlarning mutlaqo mag'lub bo'lishiga endi hech shubha qolmagandi. Muharram oyining o'rtalarida gala-gala qushlar vositasida Abraha va qo'shiniga berilgan bu jazo ko'p yillar insonlarning esida saqlanib qoldi. Dushman Ka'baga qarshi filni o'rtaga chiqargani uchun u yil fil yili, ulkan fili bilan g'ururlanib, ammo chug'urchuqdek mayda qushchalarga ham qarshi hech narsa qila olmay qirilib ketgan lashkar ashobi fil yuz bergan bu voqeaning o'zi fil voqeasi nomlarida tarixga kirdi. Qushlar uchib ketgach osmon quzg'unlarga to'ldi. Yillarcha yesa ham to'ymaydigan xazinaga ega bo'lib qolgan bu yirtqich qushlar sevinch ila qiyqirgancha rosa bayram qildilar. Bu dahshatli manzarani makkaliklar ham ko'rdilar. Qushlar otgan toshlarni estalikka olib ketib, toshbo'ron voqeasini ko'rmaganlarga ularni ko'rsatib gapirib berar edilar. Odamlar hayron bo'lar. Bu qadar kichik toshlar askarlarning badanini ilma teshik qilib tashlaganiga, ulug'vor lashkar qandaydir 5-6 daqiqa ichida yer bilan bitta etilganiga hech aqllari ishonmas edi. Ammo lekin nima bo'lganda ham Allohning bergan jazosi deb tasalli topgandek bo'lishar edi. Keyin osmon qora bulutlarga to'ldi. Chaqmoq chaqdi. Chelaklab quygan shiddatli yomg'ir yog'ib selga aylandi.
yomg'ir va sel yog'ib o'tgach, quzg'unlar unda bunda yotgan bitta ikkita jasaddan boshqa jasad topolmadi. Bu hodisadan ta'sirlangan shoirlar she'rlar bitdilar. Alloh nomiga qurbonliklar so'yildi. Kaba tavof qilindi. Makkaning asosiy qabilasi bo'lmoq Qurayshning boshqa qavmlar oldidagi e'tibori yanada kuchaydi. Ularni ahlulloh, Allohning do'stlari deb atay boshlashdi. Fil voqiyasi ko'p yillar davomida tarixning boshlang'ichi olarak hisoblab kelindi. Albatta, Mahmud laqabli ulkan fil Nufayl ibn Habib hurmati uchun cho'kmagan edi. Unga Ka'ba tomon qadam bosmaslik buyrug'i ilohiy dargohdan kelgan, Makkaga boradigan yo'l unga va ortidagi lashkarlarga ilohiy taqdir ila berkitilgan edi. E'tiboringiz uchun minnatdormiz.